Bu man просто nimaga olishni to'xtatdim kiyimni, o'sha uydagi kiyimni alishtirib kiymas ekanman va bu yotar ekanda, yillab yotar ekan. Kim kiymas ekansiz, nima keragi bor uni? Agar olib kiysangiz, bu to'g'ri ekan, o'sha yotar ekan. Lekin kiygan odam olgani to'g'ri. Masalan, deylik, bu haftani kiyimi bor, keyingi haftani kiyimi bor, u zo'r. Lekin man oldimmi bitta kiyimni, bechora o'sha charchagungacha o'shagacha kiydingizmi и narigi yangi olgan kiyimingizni вообще kiymasdan yotsangiz, uni haqqi borda, anaqada savoli bor demoqchiman, uvoli bor deydimi, u уже noto'g'ri bo'ladida. Shuning uchun man olmay qo'ydim. Ko'pchilikda bor. Yotadi. Yotgan kiyimlar. Ha, man uni ko'rib qoldimda o'zim, chunki chet elga boramiz, ahmoqga o'xshab ba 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 olyapmizda. Keyin 2 yildan keyin bu qarasam, turibdi. Nega buni bermayapsan manga kiyishga, deyapmanda uydagilarga. Bilmasam, deyapti, u o'zimda yo'qda, chunki man o'ylaymanki, manga tanlab berish kerak, tushundingiz? U qayerdadir yotibdi уже. Yo'q, dedim, to'xta, значит, kerak emas ekan bu narsa. Undan ko'ra shu charchasin yoki kerak bo'lganda man olay, talabim bo'lganda. Endi mana talab bo'lyapti, endi buni ko'paytiramizda, to'g'ri.